Ho'p, hammaga salom. Bugun sizlar bilan Wi-Fi hacking va Android telefonlarni brute force, ya'ni Android telefonlarni pin kodlarini brute force qilishni o'rganamiz. Unchalik chuqur kirmaymiz. Tayyor bo'lgan tool'lar bor, shularni ishlatamiz. Xo'sh, birinchi bo'lib biza Android Wi-Fi hacking qilib ko'ramiz. Wi-Fi hackingga bizga kerak bo'ladi Wi-Fi adapterlar. Hozirgi men videoga ishlatgan adapterim bu shu adapter hisoblanadi. Bemalol buni sotib olib, o'zlaringiz praktika uchun ishlatsangizlar bo'ladi. Undan keyingi bizga kerak bo'ladi, bu Kaliga kiramiz. Undan keyin sudo airmon inj start plan 0 qilamiz. Ya'ni bizani adapterimizni interfeysi plan 0 bo'ladi. Va undan keyin esa sudo vft ga kiramiz. Vft bu nima va qanaqa tool? Vft bu Wi-Fi qurilmalarini deylik, qisqa qilib Wi-Fi'larni osongina deyarli bir 5-10 sekund ichida buzib parollarini topib beradigan, ya'ni hamma narsa bitta joyga jamlangan bir tool hisoblanadi. Agar Wi-Fi hackingni yanada chuqurroq kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu videoni tagiga yozib qoldirsangizlar, batafsil video chiqadi. Xo'sh, ana endi nima qilamiz? Biza sudo vpt deb yozamiz, undan keyin enterni bosamiz. Xuddi shunaqa chiqadi. Bizaga ana atrofdagi Wi-Fi'larni topyapti. Xo'sh, bizaga Romitan, Ustelecom, misol uchun IT Park chiqdi. Hozirgi bizani test uchun ishlatadigan targetimiz bu IT Park, ya'ni bu o'zimni Wi-Fi. O'zimizni kerakli Wi-Fi'miz chiqqandan keyin Ctrl C ni bosamiz va bu yoqdan tanla deyapti. Men birni tanlayman, chunki bizning nishonimiz IT Park. Wi-Fi. Xo'sh, undan keyin birni tanlab enterni bosamiz va bu yerda hujum amalga oshirilyapti. Paket yuborilyapti va ozgina kutamiz. Handshake olishga harakat qilyapti hozir. Tarmoqda bor qurilmalarni uzib handshake olishga harakat qilyapti. Qayta qilib ko'ramiz. Bizga nimadir xatolik ketdi. vft deb yozdik va ishga tushirdik. Bizga ikkita tarmoq chiqdi. Bittasi IT Park, ikkinchisi Romitan. Bizning hozir aytganimdek nishonimiz bu IT Park va Ctrl C bilan to'xtatamiz. Birini tanlaymiz bu yerdan va enterni bosamiz. Buzish amalga oshirilyapti va buzish muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Ko'rgan bo'lsangizlar 5-10 sekund ichida maksimum buzib beradi. Buzish uchun nima qilish kerak? Wi-Fi ga kamida bitta telefon, bitta qurilma ulangan bo'lishi kerak. Va bu paket yuborib o'sha qurilmani Wi-Fi dan uzadi va qurilma qaytib bo'layotgan vaqtga handshake ni ushlab oladi va bizga word listlar orqali crack qilib parolni topib beradi. Mana. Xo'sh, endi keyingisi bu bizga Android brute force hacking. Bizga kerak bo'ladi Clox degan tool. Mana bu silkani shu videoni opsiyasida qoldiraman. Bemalol kirib yuklab olsangizlar bo'ladi. Yuklab olish uchun shu yoqdan ko'rsatib ketay. Yuklab olish uchun nima qilish kerakligini. Xo'sh, yuklab olamiz. Biz shunaqa qilamiz. Buni kopировка qilamiz. Git clone qilib tashlaymiz kerak. Va enterni bosamiz, yuklab oladi. Yuklab olingandan keyin nima qilamiz? Biza ls qilamiz, Clox yuklab olingan, cd Clox qilamiz va ichiga kiradigan bo'lsak, xuddi shunaqa chiqadi. Undan oldin biza sudo apt install adb ni uстановка qilishimiz kerak. Uстановка qilib bo'lganimizdan keyin biza Clox ga chmod bilan ruxsat berishimiz kerak. Execute ruxsati, ya'ni ishga tushirish uchun ruxsat beramiz xullas. Va enterni bosamiz. Ruxsat berilgandan keyin esa sudo /clox deb ishga tushiramiz. Va ko'radigan bo'lsak, ishga tushdi va bu ishlashi uchun nima qilishimiz kerak? Men telefonim hozir ulangan.
Type-C bilan Mac'imga ulangan. Sizlar ham xuddi shunaqa qilib telefonlarni ulab olasizlar va yana bitta narsa telefonlaringizdan razработчик funksiyasi bor, для разработчик degan. Mana shu yonida turishi kerak. Shu yonida bo'lishi kerak, bo'lmasa brute force amalga oshmaydi. Sababini videoni oxirida ko'rib chiqamiz. Ana endi bizga kerak bo'ladi 4-inchisi, 1-inchisi va 2-inchisi 4 talik pin kodlar, 6 talik pin kodlar uchun. 4-inchisi esa bu ham pin kodni brute force qiladi, faqat o'zimiz xohlagan word list bilan. Hozir masalan vaqtlaringizni olmaslik uchun sirazi brute force qilib tezroq ko'rsatish uchun tayyor word list taxlaganman. Shuni ishlatib ko'ramiz. Tanlaymiz 4 deyman va ana endi home papkamni ichida parallels user bor va buning ichida word lists.txt degan fayl bor. Darrov borib buni ko'ramiz. cd parallels word ls qilib ko'radigan bo'lsak word list bor, cat word list. Mana parollar yozilgan beri oldindan taxlab qo'yganman. Va bu yoqda pejni berib ketamiz. Home parallels userning ichidagi word list.txt fayli. Va buni men ekranga ko'rsataman oldin sizlarga. Mana blokirovka turibdi. Blokirovkaga turibdi. Bemalol ko'rsangizlar bo'ladi. Xo'sh, men buni shuni o'xshab turaman. Va bu yerdan enterni bosaman. Ko'radigan bo'lsak, bizga brute force qilib ochib berdi. Yana bir marta ko'rsataman. Ko'rmay qolgan bo'lsangizlar agar Kelogsni ishga tushiramiz. Telefonim bu yoqda turibdi mana. Kelogsga kirganimizdan keyin 4-inchisini tanlaymiz va undan keyin esa biz pejni beramiz. Home'ning ichidagi parallels userning ichidagi papkasining ichidagi word list.txt fayli. Shu yoqqa ko'rsatib turay. Mana ekran blokirovkaga turibdi va enterni bosib yana bir marta ishlatib ko'ramiz. Brute force qilib ochib berdi. Xo'sh, ana endi kelinglar sizlarga 4 talik pin kod bilan 10 talik pin kodni ham ishlatishni ko'rsatib ketaman. Tushunmaganlar bo'lsa yoki birinchi marta ko'rayotganlar bo'lsa tushuntirib ketaman. Default brute force pinlarini u Kelogsning ichidagi o'zi word listdan ishlatadi. U ko'p vaqt o'tiladi va rate limit degan narsalar bor. Rate limit bu har 30 sekund, 1 minut bizga parol xato tersak agar time out beradi o'sha. Xo'sh, telefonimni bu yerda turibdi mana. Bu yoqdan biz ikkini tanlaymiz, brute pin deganni va undan keyin enterni bosamiz va ko'rishimiz mumkin mana. Brute force qilyapti. Bitta parollarni test qilyapti. Har 30 sekundlik limit bor bunga. 30 sekund kutadi va 5 marta urinib ko'radi. Shu tariqa davom etadi. Qaysi parol to'g'ri kelsa, Androidimiz muvaffaqiyatli ochiladi. Kelogs bilan Android nafaqat iOSlarni ham biz bemalol hack qilsak bo'lar ekan. Agar Kelogs kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar. Kelogs haqida video chiqsinmi batafsil yoki Wi-Fi hacking haqida video chiqsinmi? Bugungi sizlarga ko'rsatgan narsam shular edi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr.